Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House kuzatib borayotganlar. Navbatdagi yangi obyektimizni sizlarga e'tiboringizga havola qilmoqchiman. Bu joyimiz Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Orientir Akademi Garadok 3-1 sotuv maydonga ega bo'lgan hovli. Mana ko'rib turgan joyingizlar letniy kuxniya oldida hojatxona. Bu mashina kirishiga joyi, ikkita mashina bemalol sig'adi. Bino 3ta burevindan iborat. Endi binoning ichiga kiramiz. 5ta xonasi bor. Prixushka kirib kelish. Binoga kirishda chap tarafda zal joylashgan. Zalning razmeri 8x5, 40 kvadratli zal. Binoga kirishda o'ng tarafda kuxna. Birinchi qavat uchun общий санузел. Birinchi qavatda gostevая спальня. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 3ta spalniy komnata bor. Mana xonalarni joylash tartibi. Ikkinchi qavatga ko'tarilganda o'ng tarafda ota-onalar uchun mo'ljallangan spalniy komnata, alohida ichida sanuzel bor. Bu xona bolalar uchun mo'ljallangan. Ikkinchi qavat uchun общий санузел. Yana bitta kichikroq spalniy komnata. Demak, ikkinchi qavatda 3ta spalniy komnata bo'ldi. 2ta санузел. Birinchi qavatda zal, kuxna, gostevая спальня, санузел bo'ldi. Endi uyi podval qismiga tushamiz. Uyi podval qismiga tushdik. Chap tarafda bitta xona, bu yerda sauna joylashgan. Alohida dushvoy. Bu joyda katelni. Bu eshikdan hovli tarafga chiqsa bo'ladi. Bu yerda yana bitta xona bor. Damashni kinodiator yoki trenajyorni qilib foydalansa ma'qul keladigan joy. Demak, bu joyimiz Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Orientir Akademi Garadok 3x1 sotuv maydonga ega bo'lgan joy. 5ta xonasi bor. 4ta sanuzel. Binonun umumiy kvadratı 348 kvadrat metr. Qiziqqanlar bo'lsa, marhamat 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.